aziz yurtdoshlar, Atomi kompaniyasida har kuni ertalab ko'chaga chiqib ketayotganda ishlatiladigan naborlar. 1. Tofem losyon. 2. Health glow. 3. Absolute BB krem. 4. Kichkinagina, qoragina yuz foralarini yopadigan tonalka, BB tonalka. Atomi absolyut tilla kukuni purkalgan kollagen ampulali kushon. Qosh uchun jigarrang, qora jigarrang tush hamda Atomi kompaniyasidan tonalka ten. Atomi kompaniyasidan pomada, pink pushti pomada. Atomi kompaniyasidan Adelika pomadasi. Mana shu narsalar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta narsa ko'chaga chiqqanda bemalol ishlatamiz. Mana. Majinja narsani zakaz qiling. Hamda oxirgisi. Ko'chada yuzimiz qurshab qolganda Atomi kompaniyasining Absolute Oil Serum Mist. Yuzi quruqshashini oldini oladigan eng zo'r yangi chiqqan Absolute Oil Serum Mist.